Hamda qizlar Sora opamiz xonadonlariga oppoq dasturxonlarni yozib, ustiga Alloh sizni bizga in'om etgan nozi ne'matlarni qo'yib, ajoyib davraga chorlagan. Albatta, ular sababsiz emas. Ularga sababli bo'lib turgan bugungi kelin kuyovlarimiz Alixon hamda Ominaning baxtu visol ayyomlari. Shu fursatdan foydalanib, Kamina Sunnatullo Vali o'z nomidan, qolaversa, bugungi baxt ayyomiga Vaxsh nohiyasidan tashrif buyurgan Umidjon Jumayev boshchiligidagi bir guruh sozanda-yu navozandalar nomidan hamda bugungi baxt ayyomini o'zini yonib o'char chiroqlari bilan nurafshon etib turgan Nasimxon akamiz boshchiligidagi bir guruh yonib o'char chiroqlar ustalari nomidan, bugungi baxt ayyomini o'zini pavilyon tasmalariga muhrlab borayotgan Abdullo Media studiyasi nomidan siz ikki sevishgan bir qalb egalarini, kelin kuyovlarimiz Alixon hamda Ominani chin qalbdan tabriklab, sizlarga uzoq umr, sihat, salomatlik, kelgusi hayotlaringizdagi eng yomon kunlaringiz mana shu bugungi kundek charog'on o'tishini Yaratgani pokdan so'rab qolamiz. Makoningiz ilohim nurlarga to'lsin. Ato etgan baxt zanjiri oltindan bo'lsin. Eram bog'i gullari sizni shod etsin. Alixon, Amina, baxt to'ylaring muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, qadrli mehmonlar, barchamiz qo'limizni ochiq duoga ko'tarib, kelin kuyovlarimiz Alixon hamda Ominaga baxt tilab, shohona baxt kursisiga do'stu dugonalari bilan o'tirib olishlariga ijozat bergaymiz. Marhamat. Boshingizni baxt egibdi, iloho g'am egmasin. Biringiz kelinsiz, biringiz kuyov, ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'yingizga bo'ylaringiz, qutlug' bo'lsin bugungi baxt to'ylaringiz deb, bugungi baxt davramizga o'zini sozu navolari bilan Vaxsh nohiyasidan tashrif buyurgan Umidjon Jumayev boshchiligidagi Yusuf Jumayev shukronai umidlarni guldiroz va davomiy qarsaklar ostida davraga kuy va qo'shiqqa chorlab qolamiz. Hozir qo'shiq navbati Umid Jumayevga. To'ylar muborak bo'lsin, azizlar. Xush kelibsiz, Umid Jumayev. Sen jo'shib kuylaysan qo'shiqlaringda. Olam armonlarin mujassam hofiz. San'at osmoniga parvoz etolgan lochin qanotlaring sinmasin, aziz. To'ylar muborak bo'lsin.